Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 24-sentyabr, seshanba. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on Nyu-Yorkda o'tayotgan BMT bosh assambleyasi yig'ini doirasida Donald Trump bilan uchrashishni rejalagan. 25-sentyabr kuniga belgilangan ushbu muloqot davomida tomonlar Suriya mavzusida gaplashishi kutilmoqda. Anqara Suriyada qurollangan kurd qismlariga hujum qilishga hozirlanmoqda. Qo'shma Shtatlar kurdlarni o'z himoyasiga olgan, ular bilan jihodchilarga qarshi jang qilyapti. Trump va Erdo'g'on Turkiyaning Rossiya havo mudofaasi sistemasini sotib olgani xususida ham gaplashishi mumkin. Erdo'g'on suriyalik kurdlarni terrorchi deb biladi va ularga bir tomonlama hujum qilish ustida o'ylanmoqda. Biroq kurdlar Washingtonning mintaqadagi muhim ittifoqchilaridan. AQSh va Turkiya harbiylari kurdlarni Turkiya chegarasidan uzoqroq ushlashga kelishib olganiga qaramay, orada ishonch yo'q. What the Americans want and what the Turks. AQSh va Turkiya vaziyatga turlicha qaraydi. Tomonlar umumiy bir kelishuvga erishmasa bo'lmaydi. Agar Turkiya shartnomaga xilof holda kurdlarga hujum qilsa, yana bir inqirozga duch kelamiz deb o'ylayman, deydi Istanbuldagi Qodir Has universitetidan tahlilchi Soli O'zel. Turkiya Rossiyadan raketa hujumiga qarshi S-400 mudofaa sistemasini sotib olgani ham AQShni asabiylashtirmoqda. Washington nazarida bunday tizim NATO mudofaa sistemasiga tahdiddir. AQSh shu munosabat bilan Turkiyaga sanksiya qo'yishi mumkin, biroq ikki rahbarning Nyu-Yorkdagi uchrashuvi taranglikni tushirishi mumkin. Trump and Erdogan. Prezident Trump va Erdo'g'on yangi yechim taklif qiladi, deydi Turkiya prezidenti maslahatchisi Mesut Jashin. Joriy oy boshida Erdo'g'on AQShdan Patriot mudofaa sistemasini sotib olishimiz mumkin deb aytgan edi. Ba'zilar buni AQShga murosa taklifi sifatida ko'rmoqda. Mavjud taranglikka qaramay, ikki rahbar o'zaro ishchi aloqalar yaxshi ekanini aytadi. Buni tahlilchi Soli O'zel ham tasdiqlaydi. Matbuotdagi xabarlarga ko'ra, Donald Trump Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan telefon muloqoti paytida undan Demokratik partiyadan prezidentlikka nomzod, sobiq vitse-prezident Jo Baydenning o'g'lini tergov qilishni iltimos qilgan. Trump Zelenskiy bilan Baydenlarga tegishli korrupsiya ishi haqida gaplashganini tan oladi, biroq buning yomon joyi yo'q, deydi. Baydenning qilgan ishi sharmandalik, o'g'lining qilgan ishi sharmandalik. O'g'li Ukrainadan pul oldi, Xitoydan pul oldi, dedi Trump. AQSh prezidenti da'volarni tasdiqlovchi ma'lumot bermadi. Demokratik partiyadan prezidentlikka nomzod Bayden qarshi hujumga o'tdi. Trump uni saylovda mag'lub etishimni bilgani uchun shunday qilyapti. U lavozimini suiiste'mol qilyapti. Prezidentlik vakolatidan nomimni bulg'ashda foydalanyapti, dedi Bayden. Trampning aytishicha, sobiq vitse-prezident Oq uyda ishlayotgan paytida o'g'li Hunter Baydenga Ukrainada ishlayotgan gaz kompaniyasining boshqaruvchilar kengashiga kirishiga yordam bergan. Demokratlar Trampni Amerikadagi saylovga ta'sir qilish maqsadida xorijiy davlat rahbariga bosim qo'yganlikda ayblamoqda. Ularga ko'ra, Trump Zelenskiydan Bayden ishini tergov qilishni so'ragan. Aks holda Ukrainaga atalgan kamida 250 million dollarlik harbiy yordam berilmasligini aytgan. AQSh prezidenti va rasmiy Kiyev bu da'volarni inkor etmoqda. Oq uy Trampning Zelenskiy bilan suhbati stenogrammasini chop etishini bildirdi. Ayrim demokratlar Trampni impeachment qilishga chaqiryapti. Trump Zelenskiy bilan BMT binosida uchrashishi mumkin. Siz Xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Ro'zaliyev xayr, salomat bo'ling.